Assalomu alaykum hammaga, Shirin Dunyo kanaliga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan yana bitta juda ham mazali chiqadigan, tez va oson tayyor bo'ladigan dasturxonbop go'shtli salat tayyorlaymiz. Ko'rinishi ham juda ham ishtahali va yeyishli salat bo'ladi, to'yimli salat ya'ni. Salatimiz uchun yong'oq ishlatamiz. 40 gram yong'oqni o'rtacha kattalikda to'g'rab olamiz. To'g'ralgan yong'oqni tovada o'rta olovda qovurib olishimiz kerak. Ko'p qizarib ketmasin, birozgina aralashtirib, salgina tillarangga kirgunigacha qovuramiz. Qovurilgan yong'oqni chetga qo'yib, sovutishga qo'yib qo'yamiz va qolgan kerakli mahsulotlarni to'g'rab tayyorlab olamiz. Oldindan tuzli suvda qaynatib sovutib qo'yilgan mol go'shti taxminan 150 gram atrofida mayda somoncha yoki kubik shaklida to'g'rab olamiz. To'g'ralgan go'shtni kattaroq chuqurroq idishimizga solamiz. 3 yoki 4 dona o'rtacha kattalikdagi tuzlangan bodring, menda kichikroq bo'lgani uchun 5 dona ishlatdim. Kubik shaklida to'g'raymiz hammasini. To'g'ralgan bodringni ham go'shtning ustiga solamiz keyin. Albatta mahsulotlarni hamma o'zini oila a'zolarini soniga qarab kamaytirib yoki ko'paytirib salatimizni tayyorlashlari mumkin. 4 dona qaynatib sovutib qo'yilgan tuxum. Tuxumni ham kubik shaklida to'g'raymiz. Va to'g'ralgan mahsulotlarimizni ustiga qo'shamiz. Endi salatimiz uchun yarimta qizil piyoz shirinidan va 3 dona sarimsoq bo'lakchasi. Piyozni xohlovchilar marinad qilib, keyin qo'shishlari mumkin. Men marinad qilmasdan to'g'rab qo'shdim. Yupqa qilib to'g'raymiz va sarimsoq bo'laklarini mayda qilib to'g'rab olamiz. Ko'katlar xohishga ko'ra kashnich bilan ukrop ishlatdim. Xohlovchilar ko'proq yoki kamroq qilib yoki umuman qo'shmasa ham bo'ladi. Mahsulotlarimizni to'g'rab qo'shdik. Endi ustiga 220 gram konservalangan qizil loviya va qovurib qo'yilgan yong'oqni qo'shamiz. Tuz bilan qora qalampir maydalangani tabga ko'ra va 3-4 osh qoshiqda mayonez. Yana birozgina xantal qo'shdim. Achchiq garchitsa ya'ni. Xohlovchilar qo'shishlari mumkin buni. Yaxshilab bir xil bo'lgunigacha aralashtiramiz. Salatimiz tayyor, chiroyli qilib bezatib, bemalol dasturxonga tortsak bo'ladi. Juda ham mazali, to'yimli salat bo'ladi. Konservalangan loviya pishgan va ustini men birozgina anor bo'lakchalari bilan, anor donachalari bilan bezatib chiqdim. Ko'rib turganingizdek, ishtahali, mazali salatimiz tayyor. Albatta tayyorlab ko'rishlaringizni tavsiya qilaman. Hammaga yoqimli ishtaha. Har doimgidek Shirin Dunyo kanalini kuzatishda davom eting. Video yoqqan bo'lsa like bosib, fikrlaringizni yozib qoldiring. Va yana keyingi video retseptlarimizda ko'rishguncha omon bo'ling.